vazirlar mahkamasining o'tgan yili o'ttiz birinchi dekabrda tasdiqlagan nizomiga muvofiq endilikda korrupsiyaga oid huquqbuzarlik haqida xabar bergan yoki korrupsiyaga qarshi kurashishga ko'maklashgan shaxslar bir martalik pul mukofoti bilan rag'batlantiriladi unga ko'ra o'zlariga nisbatan pora talab qilgan yoki korrupsiyaga oid huquqbuzarlik haqida tegishli organlarga bergan xabari asosida huquqbuzarlik fosh etilsa korrupsiyaga oid jinoyatni sodir etganligi uchun qidiruvda bo'lgan shaxs to'g'risida xabar bersa va shu asosida qidiruvdaga ushlansa xabar bergan fuqaro bir martalik pul mukofoti bilan rag'batlantiriladi uning summasi bazaviy hisoblash miqdorining uchdan yigirma besh baravarigacha ya'ni olti yuz oltmish to'qqiz ming so'mdan besh million besh yuz yetmish to'qqiz ming so'mgacha deb belgilandi agar pora summasi yoki yetkazilgan zarar yoxud o'zlashtirilayotgan mulk qiymati bazaviy hisoblash miqdorining yuz baravaridan ko'p bo'lsa ancha miqdor uchun mulk qiymatining o'n besh foizi ko'p va juda ko'p miqdor uchun mulk qiymatining o'n foizi xabar bergan shaxsga beriladi ma'lumotlarga ko'ra rag'batlan shaxslarning hisobini korrupsiyaga qarshi kurashish agentligi yuritadi bundan tashqari shaxs korrupsiyaga qarshi kurashishga munosib hissa qo'shganligi uchun davlat mukofotiga ham tavsiya etilishi mumkin